Avvalambor assalomu alaykum barchaga. Hammangizni to'ylar bilan tabriklaymiz. Xush kelibsizlar. Kelgan toza yangi 2026-yil bilan barchangizni tabriklaymiz va Xudo xolasa hammangizga chiroyli, yaxshi kayfiyat tilagan holda kelin kuyovimiz to'yxonamizga tashrif buyurishiga qadar chiroyli o'zlarimizni o'zbekona milliy qo'shiqlar bilan davom qilamiz. Hammangizga yoqimli ishtaha, marhamat, pozitiv shou javosi davom etadi. Ey güzel sözleri asal, sensiz menga o'lmabsan. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman. Bilsang hijron o'limdan yomon. Ey güzel sözleri asal, sensiz menga o'lmabsan. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman. Bilsang hijronimdan yomon. Sochlaring o'ynaydi shamolda, o'xshashing topmadim jamolda. Sochlaring o'ynaydi shamolda, o'xshashing topmadim jamolda. Ishla qalbimdan iroda, shunda jonim qiynoqda. Ishla qalbimdan iroda, shunda jonim qiynoqda. Ey go'zal so'zlari asal, sensiz menga o'lmabsan. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman. Bilsang hijronimdan yomon. Uzatsam qo'lingga pulni, nechun keshding ahdingda. Uzatsam qo'lingga pulni, nechun keshding ahdingda. Yolg'iz sevsam o'zingni, judo qilding baxtimda. Tanho sevsam o'zingni, judo qilding baxtimda. Ey go'zal so'zlari asal, sensiz menga o'lmabsan. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman. Bilsang hijron o'limdan yomon. Ey güzel sözleri asal, sensiz menga o'lmabsan. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman. Bilsang hijron o'limdan yomon. Marhamat, davom etamiz yana bir bor. Toshlarning chiroyi, lola gul oqu bilan, xasta ko'nglimning quvonchi, ul kamon obro'
bilen Leylayın derdimge parva Kılmadı gülgü bilen Rahmat, rahmat. Ayning 15'i qorong'u 15'i yog'du bilan umrini oshiq hamisha o'tkazar orzu bilan Derdu hicran izdi bağrım Neyleyim şamu sabah Şul iken sevgen sevişken Kısmeti cebru ceba Kançalar yazsam yürek var Hile arzuna sada Zahmeti işler yürürsen Zahmeti şirdu devam Çünkü ağının şifası Bildiler ağı bilen Gayretimi yasız asla Ki hayalim oylamay Yarımın canım gibi aytsan İltifat deb oylamay Bu yaşar mensiz valikim Tirikman u bilan Ayning 15'i qorong'u 15'i yog'du bilan Umrini oshiq hamisha o'tkazar orzu bilan Tirikman u bilan Men tirikman u bilan Marhamat, chiroyli yoshliklarimizni esga soluvchi qo'shiqlar bilan davom qilamiz. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Barnolar ichra barnorano Gülmüsen gül yormısan Gülmüsen gül yormısan Aşıkka dildar mısan Hamma güllerden alarano Hamma güllerden alarano Rano
hayoti to'la ma'no ra'no so'nmasin yoshlik o'ti so'nmasin yoshlik o'ti ko'chamdan turgin o'ti baxtingdan baxtim paydorano baxtingdan baxtim paydorano barnolar ichra barnorano gulmasam gul yolmisan oshiqqa dildormisan ra'no hamma gullardan adorano hamma gullardan adorano Marhamat, davom etamiz. Hammaga chiroyli kayfiyat, maroqli suhbat va yoqimli ishtaha tilaymiz. Ketma canım, yiroq ketma, yuragim senda. Yolg'izlikda qiynab meni, azobda yo'qma. Ketma canım, yiroq ketma, yuragim senda. Yolg'izlikda qiynab meni, azobda yo'qma. Aybim nima qo'yginimdi har kuyga solma armonlarga ko'mib meni ko'zim yoshlama ketma jonginam ketmagin yiroq yuragim senda yolg'izlikda qiynab meni azobda yo'qma ketma jonginam ketmagin yiroq yuragim senda yolg'izlikda qiynab meni azobda yo'qma nechun endi taqdir bizni sinaydi tinmay go'dakdek bor sevgimizni ahvolin bilmay nechun endi taqdir bizni sinaydi tinmay go'dakdek bor sevgimizni ahvolin bilmay yuragilar ayrılıkka hicronga ko'nmay kunim o'tmas axir sensiz seni o'ylamay ketma jonginam ketmagin yiroq yuragim senda yolg'izlikda qiynab meni azobda yo'qma ketma jonginam ketmagin yiroq yuragim senda
Yolg'izlikda qiynab meni, azobda yoqma. Mana yana seni diye iç şarabın içti bu yürek. Mana yana nima qilay o'z o'rnidan ko'chdi bu yurek. İşonaver sendan o'zga hammasidan kechdi bu yurek. Bu degani unga faqat vatobat berginasan, keraksan sen kerak. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun emas, sokin tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Mana yana divonaman, sensizlikda ko'rqarim harom. Mana yana ichkim keldi, qo'llaringdan ishq degan sharob. Hech kimda yo'q bu yuzdagi, bu ko'zdagi nurli bu oftob. Senin uchun hayotimda bir men bilgan sevgi degan o'qilmagan sirli bu kitob. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun emas, sokin tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Yuragimni kuydirgan sanammo, sanammo, ko'zlaringni ko'rayin benamo.
G'unchalarimni o'padi shabnamo, shabnamo. Seni jonim juda sog'indim. Yuragimni kuydirgan sanamo, sanamo. Ko'zlaringni ko'rayin deyman. G'unchalarini o'padi shabnamo, shabnamo. Seni jonim juda sog'indim. Sog'inchimga guvohdir shamlar. Alloh bizdan chekinsin g'amlar. Boshimizga gul sochsin damlaro, damlaro. Seni jonim juda sog'indim. Boshimizga gul sochsin damlaro, damlaro. Seni jonim juda sog'indim. Sog'indim, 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 sog'indim. Seni jonim juda yomon sog'indim. Sog'indim, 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 sog'indim. Seni jonim juda yomon sog'indim. Loladayin nozik, niholma, niholma. Eshitmassan arzim savolma. Tutmasinda oxir uvolma, uvolma. Seni jonim juda sog'indim. Shoshqin suvning bayotida sen, Shabbodaning qanotida sen. Yuragimni sabotida seni faqat sen. Seni jonim juda sog'indim. Yuragimni sabotida seni faqat sen. Seni jonim juda sog'indim. Sog'indim, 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 sog'indim. Seni jonim juda yomon sog'indim. Sog'indim, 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 sog'indim. Seni jonim juda yomon sog'indim. Ey yuzlari oy kulcha, mag'rur bo'lmang-da buncha. Bir bor qiyo boqsangiz, turing dunyo turguncha. Ey yuzlari oy kulcha, mag'rur bo'lmang-da buncha. Bir bor qiyo boqsangiz, turing dunyo turguncha. Bir boqishga or etmang, oshiq ko'nglim og'ritmang. Solib bo'ynimga sirtmo, sochingizni dor etmang. Bir boqishga or etmang, oshiq ko'nglim og'ritmang. Solib bo'ynimga sirtmo, sochingizni dor etmang. Ey yuzlari oy kulcha, mag'rur bo'lmang-da buncha. Bir bor qiyo boqsangiz, turing dunyo turguncha. Ey yuzlari oy kulcha, mag'rur bo'lmang-da buncha. Bir bor qiyo boqsangiz, turing dunyo turguncha.
soyini olib beraymi oyini buncha meni qiynaysiz qizisiz qaysi boyini qalbinar dilsiz tamam siz yaxshi-yu men yomon garchi yomon bo'lsam ham baxtimga bo'ling aman ey yuzlari oy kulcha mag'rur bo'lmang buncha bir bor qiyo boqsangiz turing dunyo turincha ey yuzlari oy kulcha mag'rur bo'lmang buncha bir bor qiyo boqsangiz turing dunyo turguncha Show Pozitiv jamoasi diqqat markazingizda. Barchaga xayrli kech, hurmatli mehmonlar. Endi to'yimiz boshlamasdan oldin bir e'lonni barchangizga aytishni ijozat bergaysiz. Bugun davramizda mehmonlarimiz juda ham ko'p. Shuning uchun mana shu to'yxonamiz oldida turgan 165 raqamli Cobalt rusumli avtomobil egasini tashqariga taklif etib qolamiz. Tirbandlik hosil bo'lmoqda. Barchadan ming bora uzrni so'rab qolamiz. Show Pozitiv davom etamiz. Marhamat. Marhamat, davom etamiz yana bir bora. Hammangizga chiroyli kayfiyat. Yurakka yozganim armon xatimsan muhabbatimsan sen mening ushalmas orzularimsan bir umr hamrohim azoblarimsan yurakka yozganim armon xatimsan muhabbatimsan sen mening tark etmas shirin xayolim javobi topilmas mangu savolim qo'llarim yetmagan parizodimsan muhabbatimsan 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 nega mendan kechgansan Rahmat. Yana bir bora barchaga xayrli oqshom, hurmatli mehmonlar, aziz do'stlar, qadrli shodiyonamiz ishtirokchilari. Ayni soniyalarda davramizga, kechamizga yig'ilishga sababchi bo'lmish kelin-kuyovlarimiz tashrif buyurishga taraddud ko'rmoqda. Marhamat, yoshlarimizni munosib ravishda chiroyli tabassum ila, guldiroz qarsaklar bilan kutib olamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Hurmat uchun, ehtirom uchun rahmat. Baxtli bo'linglar. To'ylar muborak, ey yavrujonim.
kelin kiyovlar bahli bo'linglar bahli zamonda davron suring yavr yavray davron suring to'ylaringiz rahmat, tabriklaymiz yana bir bora. ikki ming yigirma oltinchi yil 4-yanvar sanasi yilning ilk kunlarida shahrimizda qadr rostlagan yog'du tantanlar saroyida hurmatli Davutovlar sulolasining quvonchiga sherik bo'lib, davramizga tashrif buyurgan barcha mehmonlarga o'zbekona lutfiyle assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Bugungi tantanali oqshomimizga ezgu niyatlar qilib, dasturxon atrofiga yig'ilib, to'y egasining hurmatini bilib o'tirgan aziz, hurmatli muhtarama mehmonlar, mezbonlar, qadrbaland qadrdonlar, qo'ni-qo'shni-yu do'stu birodarlar, oqshomimizga xush kelibsiz. Barchangizni xush ko'rdik. G'azalxon kuyini navo deydilar, shoirning so'zini davo deydilar. Ikki yosh ko'nglini tutashtirmoqni aniq tarozini nikoh deydilar. Assalomu alaykum. Mana shu shukuhli tantanalar saroyimizga qadri qaddidan ziyod sanalgan ajoyib qadri baland otalar, onalar, aka-ukalar, opa-singillar, barchangizga bugungi intiqib kutilgan ayyom, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Albatta yuqorida eslatib o'tdik, bugun Intizorxon mana shu Xiva shahrimizda albatta nufuzli xonadonlardan biri bo'lmish Davutovlar sulolasining xonadonida kutilgan katta to'y, katta tantana azizlar. Bugun shu sulolaning munosib davomchisi bo'lmish kuyovtaramiz Mashrifbo'y hamda kelinchagimiz Madinaxonlarni nikoh oqshomiga yig'ilgan ekanmiz. Avvalo barcha oila a'zolariga mana shunday shodiyonlar muborak bo'lsin va shu bilan birgalikda to'yimizni egalari bo'lmish kelin kuyovlarimizni oqshomning ilk lahzalarida barcha go'zal tilaklar, tabrik so'zlar ila tabriklab qo'ysak. Aziz yoshlar, bugungi oqshomingiz muborak bo'lsin deymiz. Qolaversa bir-biringizga bergan muqaddas nikoh deb atalmish ahdingiz muborak bo'lsin. Qolaversa, albatta mana barchamiz guvoh bo'lyapmiz, bugundan e'tiboran ikkalangiz ham muqaddas dargoh, oila saltanati sarhadlariga qo'yayotgan ilk qadamlaringiz qutlug' kelishidan barchamiz umidvormiz albatta. Baxtli bo'ling deb qolamiz va shu bilan birgalikda sulola vakillari, shu oilani eng yoshi ulug' darg'alari bugun mana nevaramni to'y deb xursand bo'lib yurgan hurmatli Hoji onaxonimiz Gulbahor Hoji onaxonimizga nevara to'ylar muborak bo'lsin deymiz va albatta bugun murodlari hosil bo'lib, niyatlari ijobat bo'lib, el yurtga katta to'y beraman deb niyat qilib qo'ygan kuyovturamizni padar buzrukvori Qudratbek akamiz, voliday muhtaramlari Muqaddasxon kinoyimizga ham shodiyonalar, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Oila a'zolaridan mana Po'latvoy otaxonimiz, Dilbarjon onaxonlarimizga, Hurmat aka, G'ayrat aka, ammajonlar, xolajonlar, hammaga kutilgan tantanalar muborak bo'lsin. Kuyovturamizni mana ukalari izdan tayyorgarliklarni ko'raman deb shoshib turibdilar. Feruzbek, Behruzbeklarga ham shodiyonalar, to'ylar muborak bo'lsin azizlar. To'g'ri aytasiz hamkasbim. Baxtiyor, mana bugun siz u bizning oldilarimizga o'zlarining halol mehnatlari ila to'kin dasturxon yozgan sulola Davutovlar sulolasining barcha vakillariga bugungi shodiyona ayyomlar, qutlug' kunlar, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Kuyov va kelinchagimiz Mashrifbo'y Madinaxon sevgi, baxt, muhabbat ostonasiga qo'yayotgan ilk qadamlaringiz qutlug' bo'lsin. Sizlarga din va diyonatda tengsiz, odob axloqda cheksiz, peshonasi sajdali, tili kalimali, solih soliha, mo'min mo'mina farzandlarining ota-onasi bo'lish baxti nasib etsin. Yana bir bora bugungi shodiyona ayyomlar, nikoh to'ylaringiz qutlug' bo'lsin.
Endi mana shu daqiqada yana bir narsani ta'kidlash joiz deb bilamiz. Aziz mehmonlar, barchamizga ma'lumki, xalqimiz urf-odatiga binoan, to'y an'anasiga binoan mana shunday shodiyonalar, tantanalar boshida albatta yoshi ulug', hurmatli insonlarga so'z navbati beriladi. Shunday ekan, bugun ham oila a'zolarini shodiyona bilan tabriklab, kechamizni tantanali ravishda ochiq deb e'lon qilishlari uchun mana Qibla Tozabog' mahallasining to'ylarida bosh-bosh bo'lib kelayotgan hurmatli insonimiz Maqsudbek og'amizni davramizga mamnuniyatla taklif etib qolamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Navbatdagi to'ylar muborak bo'lsin. Katta rahmat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, ava qo'shnilar. Mana bu Qibla Tozabog' mahallasida ko'p paytdan bana istiqomat qilib kelgan xonadon Davutoblar xonadonida, Quronboy amlar xonadonida bu yine katta to'y, katta yine gelin alıp söynüşüp yine muradlarını yetib tuttular. Muradlara hasıl olsun. Kudretbekni, Gayretbekni, barcha ağaylarını hemmesini birinci to'y bilan muborakbod etaman, tabriklayman. O'z nomimdan, ailemden bundan, bütün Qibla Tozabog' mahallalari Buxorolar yig'ini nomidan qizg'in tabriklayman. Shu ikkitala yoshga uzoq umr qo'sha qarasınlar, uzoq umr ko'rsinlar, baxtli, saodatli bo'lsinlar, davlatli bo'lsinlar. Ilohim lekin niyati, istagi olsa ro'yobga chiqsin. Yine Davutoblar halk hizmetinde yürüyen Kudretbek ülkemizni halal minnet etip yine dosturkan yazıp ele yurta üzerine bir yangi caylara gelinler çürüp tuttular. İlahim şu gelinlik hizmeti buyursun. Şu gelinimizden ilahim şu aktıklar görüp otursunlar. Muhabbet hepkemizden yine aktık toylat tuttular. Aktıklarını bilen, büyük toy bilen cenemizi tebrikliyimiz. Əcənə siz ilahim çoğurlukla, yoğurlukla görüp ilahim şunların baktına taktına söylenip oturuş nasip etsin. Polat'a tebrikliyim. Polat'a sizem ilahim şu aktıklardan çoğurlukla görüp ilahim sağ salamet yürüyesiz ballarını baktına taktına sağ salamet olun. Quronboy amam hakikat bir yaxşı, acayip halal minnetkeş insanıydı. Allah rahmet etsin. Cayları cennette bulsun. Yine bir 2026 yıl bilen Berçeni yine tebrikliyimiz. İlahim hemen öğlende yakşı gülle toyla bulavayası için deyin. 2025'te yetmeyin arzu niyetlerine 2026 yılda emel alsın. Hemmenizi yeni yıl bilen mübarekbad edemiz. Tebrikliyimiz. Hemmenizi kanadağınızı yakşı gülle olsun, toyla olsun. İşinti kette toyla etip oturuş hemmemize nasip kılaversin. Toyumuz açık, yiyip içip artık çıkarıp oturuverse. Yine bir günlük yaş sanatkarla giyen Güruhu bunlara Ahmet dilimiz sağ salamet olsun, işlerine ruvaş dilimiz. Hemmenize katta rahmet, yakımlı işte. Salomat bo'lasiz aziz boshingiz omon bo'lsin. Aytgan ezgu tilaklaringiz karami keng Alloh dargohida qabul bo'lsin deymiz. Azizlar, mana chiroyli bir tilaklar, pokiza bir niyatlar bilan bugungi to'y oqshomi ham ochiq deya e'lon qilindi. Keling endi sizning ruxsat ijozatingiz bilan kuyov va kelinchagimizni o'z taxtiromonlariga o'tirishlariga ijozat bersak. Yana bir bora eslatib o'tamiz aziz mehmonlar. Bugun barchamiz Davudovlar xonadonining quvonchli tantanasini guvohi bo'lmoqda ekanmiz. Barcha oila a'zolarini davriga yig'ilgan aziz mehmonlar tomonidan qutlab qolamiz. Shodiyona barchaga muborak bo'lsin deymiz. Qudrat aka, Muqaddasxon onajonimizga kelin salomlari muborak bo'lsin. Shodiyonamizga yig'ilgan aziz mehmonlar, oila a'zolari tomonidan barchangizga alohida tashakkurlarimizni izhor etib qolamiz. Umid qilamizki, bugun siz bilan to'y oqshomimiz juda ham bir fayzli va go'zal tarzda bo'lib o'tadi. Endi bugun to'y, bugun tantana bayramona oqshom aziz mehmonlar. Shuning uchun biz ham to'yni majlisga aylantirmasdan navbatni san'atkorlarimizga taqdim etishni istagan bo'lardik, lekin bundan avval yana bir narsani ta'kidlash joiz deb bilamiz. Bugun kelin-kuyovlarimizni, qolaversa Qudrat akamizning xonadonidagi yaxshi kunni tasvirga olish niyatida mana shahrimizda bugungi kunda eng yetakchi professional, qolaversa o'ziga yarasha tajribaga ega bo'lgan, jahon standartlariga javob bera oladigan foto va video xizmatlari bilan Alisher Cinema studiyasi
komediyasi ijodkorlari xizmatda. Alisher Sinema hamisha xalqimiz xizmatida qolaversa. Shohona davramizga mos san'atkorlarimiz ham yo'q emas. Oqshomimiz boshida barchangiz guvoh bo'ldingiz. Bugun endi bir narsani ta'kidlash joiz deb bilamiz. Xorazmda bunday guruhlar ko'p, lekin originali bitta, boshlab bergani bitta. Bu ham bo'lsa bugungi oqshomimizda xizmatda. Albatta, hamisha viloyatimizda har bir to'ylarini eng go'zal tarzda, fayzli tarzda olib borayotgan guruhlardan biri Show Pozitiv jamoasi bugun Xivadalar. Xush kelibsizlar deymiz. Ijozatlaringiz bilan navbatni san'atkorlarimizga taqdim etamiz. Marhamat. Rahmat. Yana bir bora assalomu alaykum barchaga. Hammangizni to'ylar bilan tabriklaymiz. Avvalo xonadon egalarini tabriklab qolamiz. Muborak bo'lsin. Boshlagan to'ylar o'ng'idan boshlasin, baxtli bo'lsinlar. Qo'sha qarisinlar. Har bir ota-onaga shuningdek farzandlarini yaxshi kunlarini ko'rish, to'ylarini qilish nasib qilsin va barcha farzandlar baxtiga, ya'ni biz farzandlar baxtiga ham ota-onalarimiz sog' va salomat bo'lib, boshimizda doimo duogo'y bo'lib yuraversinlar. Hozir e'lon qilinib o'tilgan edi, sizlarning xizmatlaringizda Pozitiv Show jamoasi bo'ladi va bugungi to'yimiz Xudo xohlasa niyat qilinganidan, Xudo xohlasa bugungi talab va istaklardan kelib chiqqan holda chiroyli, fayzli o'yin kulgularga boy bo'ladi. Albatta sizlar bilan birgalikda shuni guvohi bo'lamiz Xudo xohlasa. Hozir yana bir bora hammangizga yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyat va maroqli suhbat tilagan holda chiroyli o'zlarimizni o'zbekona milliy qo'shiqlar bilan davom qilamiz. Hammangizga yaxshi kayfiyat, marhamat. Pozitiv Show jamoasi davom etadi. Eng gullagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni, shunda qalbim tanidi yorni. Shundan beri dilimda shundan beri dilimda egillagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Quchoq quchoq gullar tergani va keltirib senga bergani. Kechagidek hamon esimda, har soniya har on esimda. Shundan beri dilimda shundan beri dilimda egillagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Quchoq quchoq gullar tergani va keltirib senga bergani. Kechagidek hamon esimda, har soniya har on esimda. Shundan beri dilimda shundan beri dilimda egillagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda.
chiroyli kuy qo'shiqlar bilan. Eslamaydi dema har dam yodimdasan, jon do'stimsan, tanamdagi jonimdasan. Ağır günler bolsa agar başımda, yalnız koymay meni daim yanımdasan. Dostum deydin dünya nimetleri yalgan, dost bulmaydı bilsen şarap yoki canam. Qayda bulsan hamki bulg'ul sog'u aman. Mening do'stim, mening do'stim. Korkma dostum, malı dünya geler gider. Yalğançıda hamma yaxshi yomon biter. Halal yurgan dostlar niyetine yeter. Mening do'stim, mening do'stim. G'amli kunlarimda quvonch bo'lgan o'zing, yelkam qoqib dalda bo'lar aytgan so'zing. Yaxshi bo'lib ketishma yetar ko'zing. O qaraganda qadrlagan eng yaqin do'st. Dostum deyding dünya nimetleri yalgan, dost bulmaydı bilsen şarap yoki canam. Qayda bulsan hamki bulg'ul sog'u aman. Mening do'stim, mening do'stim. Korkma dostum, malı dünya geler gider. Yalğançıda hamma yaxshi yomon biter. Halal yurgan dostlar niyetine yeter. Mening do'stim, mening do'stim. Ağır günde qiynalmasdan xizmat qilding, qara günde qadrlagan eng yaqin do'st. Bog' kunimda birga o'ynab birga gülding, har damda ardaqlagan eng yaqin do'st. Dostum deyding dünya nimetleri yalgan, dost bulmaydı bilsen şarap yoki canam. Qayda bulsan hamki bulg'ul sog'u aman. Mening do'stim, mening do'stim. Korkma dostum, malı dünya geler gider. Yalğançıda hamma yaxshi yomon biter. Halal yurgan dostlar niyetine yeter. Mening do'stim, mening do'stim. Nimetleri yalgan, dost bulmaydı bilsen şarap yoki canam. Qayda bulsan hamki bulg'ul sog'u aman. Mening do'stim, mening do'stim. Korkma dostum, malı dünya geler gider. Yalğançıda hamma yaxshi yomon biter. Halal yurgan dostlar niyetine yeter. Mening do'stim, mening do'stim. Marhamat. Chiroyli kayfiyatli qo'shiqlar bilan davom qilamiz. Hammangizga yana bir bora yaxshi kayfiyat. To'ylar muborak bo'lsin. Ko'nglingdan o'tsam o'tmasam, qo'lingdan tutsam tutmasam, vaslingga yetsam yetmasam, seni deb yashayman dunyoda. Ko'nglingdan o'tsam o'tmasam, qo'lingdan tutsam tutmasam, vaslingga yetsam yetmasam, seni deb yashayman dunyoda. Bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin, bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin, bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin, bir shirin
seni o'ylamoq bir shirin. Diyolmay soching bo'yini, tingladim Majnun kuyini, bilmay taqdirning o'yini, seni deb yashayman dunyoda. Diyolmay soching bo'yini, tingladim Majnun kuyini, bilmay taqdirning o'yini, seni deb yashayman dunyoda. Bir shirin, seni o'ylamoq bir shirin, bir shirin, seni o'ylamoq bir shirin, bir shirin, seni o'ylamoq bir shirin, bir shirin, seni o'ylamoq bir shirin. Gullarsiz bahor ham bahormi, zilovsiz anhor ham anhormi? Sochlaring arg'amchi odammi, seni deb yashayman dunyoda. Bir shirin, seni o'ylamoq bir shirinni, bir shirin, seni o'ylamoq bir shirin, bir shirin, seni o'ylamoq bir shirin, bir shirin, seni o'ylamoq bir shirin. Marhamat. Yana o'sha kayfiyatlar bilan davom qilamiz marhamat. Cho'qqidan bir kichik tosh yumalasa, tog'ni qo'latgudek suron qiladi. Ko'zingdan bir tomchi yosh yumalasa, tog'da yuragimni vayron qiladi. Bu hayot seni menga berdi, senga qo'shib shirin shirin farzandlar berdi. Ko'zingdan bir tomchi yosh yumalasa, tog'da yuragimni vayron qiladi, vayron qiladi, vayron qiladi. Agar ko'ksim uzra qula sabrdan, tutmoqqa qodirman tog'lar toshini. Hayhot ko'tarolmam kipriklaringdan, uzilgan bir qatra qayg'u yoshini. Bu hayot seni menga berdi, senga qo'shib shirin shirin farzandlar berdi. Ko'zingdan bir tomchi yosh yumalasa, tog'da yuragimni vayron qiladi, vayron qiladi, vayron qiladi. Kel, yulduzlar to'shalgan yo'ldan yetaklasin bizni muhabbat. G'amlaringni chiqar ko'ngildan, shod kunlarni eslaylik faqat. Sayr etaylik, kel birga erkam, rozi ketsin bizdan umrbod. Sochlaringni ambarin hidlab, biz yashaylik mangu umrbod. Ey rahmat, sochlar. Bu hayot seni menga berdi, senga qo'shib shirin shirin farzandlar berdi. Bu hayot seni menga berdi, senga qo'shib shirin shirin farzandlar berdi. Ko'zingdan bir
tomchi yosh yumalasa tog'day yurakimni vayron qiladi, vayron qiladi, vayron qiladi. Marhamat, davom etamiz yana. To'yimizni mana shu do'stimni kayfiyatiga aytib olib beramiz. Marhamat, davom etamiz. Seni sog'inma, dengizda suzma. Ah nega sog'indim, shunchalar yomon. Sen bilan sevishma, dil uzra yurma. Ah nega sevishdim, oxiri qandoq. Meni sevasizmi deya so'rading. Yo'q, yo'q, yo'q dedim asta seskanib. Sog'inarsiz deding, balki har zaman. Yo'q, yo'q, yo'q dedim asta uyalib, asta uyalib. Seni sog'inma, dengizda suzma. Ah nega sog'indim, shunchalar yomon. Sen bilan sevishma, dil uzra yurma. Ah nega sevishdim, oxiri qandoq. Yoningda furoqda yashayman sevib, sendan ham yiroqda yashayman sevib. Yoningda furoqda aslida yurakchi qo'ymasdi meni, sog'inib qolyapman kundan kun yonib. Aslida yurakchi qo'ymasdi meni, sog'inib qolyapman kundan kun yonib, kundan kun yonib. Sog'inma, dengizda suzma. Ah nega sog'indim, shunchalar yomon. Sen bilan sevishma, dil uzra yurma. Ah nega sevishdim, oxiri qandoq. Seni sog'inma, dengizda suzma. Ah nega sog'indim, shunchalar yomon. Sen bilan sevishma, dil uzra yurma. Ah nega sog'indim, oxiri qandoq. Rahmat. Unda xalosa davramizdan hali hech to'xtamasdan davom qildiramiz. Lekin kichkinagina bir e'lonimiz bor edi, chiroyli bir eslatmamiz bor edi. Chunki bugungi to'yimiz necha yillardan beri orzu kutilgan to'y va bugun hammamizni yetirdi shu guna va hammamiz guvohi bo'lib turibmiz. Va bugungi to'yimiz xonadon egalarining taassurotidagi din, o'yindagi din xudo xolasa chiroyli to'y bo'lishi kerak. Shuning uchun to'yimiz albatta bir narsani aytishim kerak, sizlar bilan go'zal bo'ladi, sizlar bilan chiroyli va sizlar bilan fayzli bo'ladi xudo xolasa. Shuning uchun hammangizni avvalo onalarimizdan, barcha ayollar, qarindosh urug', qo'shnilar, bugungi to'yga kelgan qatnashuvchilarni barchangizni fayzli davramizga chaqiramiz. Chunki hozir o'yin kulgu davralarimizni boshlanishini xudo xolasa sizlar bilan birgalikda boshlaymiz. Shuning uchun hammamiz menimcha o'z hissamizni qo'shamiz degan umiddamiz. Shuning uchun hammani davramizga taklif qilamiz. Bizlarni o'zlarimizni xorazmcha qo'shiqlar bilan davom qilamiz. Xorazmcha chiqishlar bilan davom qilamiz va
o'zimizga xos chiroyli qo'shiqlar bilan davom qilamiz. Yana bir bora barchangizga to'ylar muborak. Yaxshi kayfiyat tilaymiz. Marhamat, pozitiv show jamoasi davom etadi, marhamat. Bağda bülbül seyrimi, güller açılmayınca. Bağda bülbül seyrimi, güller açılmayınca. Meyvede mazap olmasa, neli sapılmayınca. Meyvede mazap olmasa, neli sapılmayınca. Yayrab bilami yürek, dengi tapılmayınca. Yayrab bilami yürek, dengi tapılmayınca. Saza okşamaz, köngling taşırmayınca. Saza okşamaz, köngling taşırmayınca. Sevip olamı yar niye, aklın şaşırmayınca. Sevip olamı yar niye, aklın şaşırmayınca. Yayrab bilami yürek, dengi tapılmayınca. Yayrab bilami yürek, dengi tapılmayınca. Sergek olmaz adamza, bir parça tılmayınca. Bormak bir kuyuna, geldim çakırmayınca. Sergek olmaz adamza, bir parça tılmayınca. Bormak bir kuyuna, geldim çakırmayınca. Yayrab bilami yürek, dengi tapılmayınca. Yayrab bilami yürek, dengi tapılmayınca. Tabriklaymiz sizlarga, marhamat. To'ylar muborak. Arzan süreler malın, narxını aşırmayınca. Arzan süreler malın, narxını aşırmayınca. Yer karanlık kuyaşlı, nuru saçılmayınca. Yer karanlık kuyaşlı, nuru saçılmayınca. Bağda bülbül seyrimi, güller açılmayınca. Bağda bülbül seyrimi, güller açılmayınca. Meyvede mazap olmasa, neli sapılmayınca. Meyvede mazap olmasa, neli sapılmayınca. Yayrab bilami yürek, dengi tapılmayınca. Yayrab bilami yürek, dengi tapılmayınca. Dengi tapılmayınca, dengi tapılmayınca. Marhamat. Davramiz sizlarga muntazir. Hech uyalmasam, bemalol. Marhamat, maxsus ayollarimiz uchun davralarimiz. Qolganlar ham marhamat, bemalol o'ynab kiramiz. Aylanıp çıktım bağ yana, bir hoca geldi merdana. Aylanıp çıktım bağ yana, bir hoca geldi merdana. İşkinde bulup divana, işkinde bulup divana. Ben seni alamam dedi, almasam ölemem dedi. Ben seni alamam dedi, almasam ölemem dedi. Oh, sal qissam eslanadi. Ozgina. Gelip mestu mestana, sığmıyla cümle cahana. Gelip mestu mestana, sığmıyla cümle cahana. Koyundu tapma bahana, koyundu tapma bahana. Giy beraber, giy Seni beraber. alamam dedi, almasam ölemem dedi. Ben seni alamam dedi, almasam ölemem dedi. İşte.
ölemen dedi. Ben seni alamam dedi. Almasam ölemen dedi. Rahmat. İsteğine dur hor ver, ben sana şeydaşım kardeş. İsteğine dur hor ver, ben sana şeydaşım kardeş. Payıma diz çöker bağlar, payıma diz çöker bağlar. Ben seni alamam dedi, almasam ölemem dedi. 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 Ben seni alamam dedi, varmasan ölemem dedi. Ben seni alamam dedi, varmasan ölemem dedi. Ben seni alamam dedi, almasam ölemem dedi. Ben seni alamam dedi, varmasan ölemem dedi. Marhamat, davom etamiz. Davramiz ochib qolsa bemalol. Chertdagi bemalol. Davramiz sizlar uchun o'zi. Geldi kalam kaşlıya düşme bilen yanıma Kiprikleriden bedemleşler kader canıma Geldi kalam kaşlıya düşme bilen yanıma Kiprikleriden bedemleşler kader canıma Navruz. Nazik ereşme eyle sen beni diri yaptın Nazik işme eyle sen beni diri yaptın Sen kılmayın sen beni kimden yürüp sen beni Sen kılmayın sen beni kimden yürüp sen beni Sağda bilip hem beni diri yaptın Sağda bilip hem beni sen beni diri yaptın Atamama gaz gerektir Atamama gaz gerektir Köpemez az gerektir Köpemez az gerektir Gazlar bilen oynaşmaka Gazlar bilen oynaşmaka Nasıl bile saz gerektir Nasıl bile saz gerektir Aha, he. Endi to'yga o'xshayotir, ozgina. Yarım seni boylarına kumarma Boynundaki inci mercan kumarma Basken her bir kadem payına zarman Aramı canım kayda dur Servir amanım kayda dur Aşık emanım kayda dur Aramı canım kayda dur Servir amanım kayda dur Aşık emanım kayda dur Yerdeki. Üstünü taşap yar nire parasız Kalam kaçtı dar nire parasız Kadam basıp bir mayda yine Yüzler kumar nire parasız Kadam basıp bir mayda yine Yüzler kumar nire parasız Gece gündüz yığlasam Bağrım oda dağlasam Gece gündüz yığlasam Bağrım oda dağlasam Bahtımına bağlasam Yara kurban bu canım Yara kurban bu canım Havasın bağ güllere Nazik ince billere Hem makulus illere Aşkar
özüm nazlını Yüreğimde fakat özüm nazlının Yüzüm yarımlı her Allah kalasız görür Bana sever yarımlı her Allah kalasız görür İki yüzü almadı karak gözüm doymadı İki yüzü almadı karak gözüm doymadı Ölse kan bu yan mıydı her Allah kalasız görür Ölse kan bu yan mıydı her Allah kalasız görür Devralı Leski çalır Devralı Leski çalır Devralı boynalı Leski çalır boynalı Geldi zaman oynalı yey Aman aman oynalı Geldi zaman oynalı yey Aman aman oynalı Özür endi özür. Şöyle aytaveradi. Şöyle özür. Derdi dilim edin Sevgen gülüm edin Seni kim almadan dedin Mudamların yadımda Derdi dilim edin Sevgen gülüm edin Seni kim almadan dedin Mudamların yadımda Mudamların yadımda Ayallı kırk canı var Her canı türlü türlü Boynunda şada şada Mercanı türlü türlü Ayallı kırk canı var Her canı türlü türlü Boynunda şada şada Mercanı türlü türlü Bu külbeyi sana Urşidi Cahan geldi Güya ki ulik girdim Cismim aracan geldi Hey bu külbeyi sana Urşidi Cahan geldi Güya ki ulik girdim Cismim aracan geldi Başım yolunda kurban öldürsene dur Erman Başım yolunda kurban ay öldürsene dur Erman Ullâlâ bir handan Piste han geldi Rahmat. Ullâlâ bir handan Piste han geldi Bu külbeyi sana Urşidi Cahan geldi Güya ki öyle girdim Cismim aracan geldi Cismim aracan geldi Cismim aracan geldi Cismim aracan geldi Rahmat. Yigitlar sal qistonmaymiz. Hali estradga qo'shib qoladi. Ozgina sabr etaylik. Ayollarimiz uchun marhamat. Selkilezgi bu kızman Kızışman birden Selkilezgi bu kızman Kızışman birden Lezgini de oynar Lezgini de oynar Kapsırıp her dem Her kime birden Aha Vaha Aha Kiştek Vaha İstemem bu bir cadu Leyla'la burada memes bu İstemem bu bir cadu Leyla'la burada memes bu Girdek işte yemez bu Mum burada işte yemez bu Karsurun her dem Her kime birden Aha Vaha Aha işte Vaha Ha şu o'zi shu kerak edi o'zi. Lezgi lezzeti yeni Canım lezzeti yeni Lezgi lezzeti yeni uyey Canım lezzeti yeni Oyna lezzeti yeni Karsırın her dem Her kime birden Aha Vaha Aha işte Vaha Ana gitti endi. Taşang endi. Gitti.
ishtak Vaka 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 Aha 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 Vaka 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 Aha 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 Show pozitiv jamoasi. Rahmat. San'atkorlarimizga alohida tashakkurimizni izhor etib qolamiz va albatta davramizda ro'malagan raqqosamiz va shu bilan birgalikda aziz yoshlar sizlarga ham alohida rahmat deymiz. Shodiyonamiz aynan siz bilan juda ham bir go'zal va fayzli tarzda davom etmoqda. Ana endi ijozat bersangiz aziz mehmonlar, mana shunday go'zal raqslardan keyin, betakror navolardan keyin tabrik so'zlariga yuzlansak. To'g'ri aytasiz, Baxtiyor, mana bugun aziz insonlar, yaqin insonlarimiz, qadrdonlarimiz davrasida turganlar qatori biz ham bag'oyatda xursandmiz. Ularni chiroyli bir tilaklarini, pokiza bir niyatlarini eshitib olsak, mubolag'a bo'lmaydi. Albatta bugun hurmatli Qudratbek akamiz, Muqaddasxon opajonimiz, Gulbahor xovajonaxonimiz barcha oila a'zolarini aynan mana shunday shodiyonalar bilan kelin-kuyovlarimizni shaxsan o'zlarini tabriklab kelgan mehmonlarimiz yo'q emas. Endi mana shu daqiqalarda davramizga tashrif buyurgan Qudratbek akamizni quvonchiga sherik bo'lib kelgan hurmatli insonlardan bugungi kunda mana shahrimizda faoliyat yuritib kelayotgan 56-son maktab direktori hurmatli Mahmud aka Masharipov kechamizni qadrli hurmatli mehmoni, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Marhamat, tabrik so'zlarini oila a'zolariga yo'llab qo'ysangiz. Katta rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli davra qatnashchilari, aziz mehmonlar, xonimlar va janoblar. Mana bugun Xivamizda, mahallamizda eng bir yeyilib yozilgan piri badavlat sulolalardan 3 ta sulolani quvonchli kuni. Va ham bo'lsa, birinchi Davutoblar sulolasi, Allah berganlar sulolasi va qolaversa Jumaniyazovlar sulolasida katta to'y, katta xursandchilik. Avvalambor hammalaringizni mana kirib kelgan yangi yil bayrami bilan 2026-yil bayrami bilan chin dildan tabriklayman. Shu yil hammamizga, xonadonimizga, elimizga, yurtimizga qutli qadam yil bo'lib kelgan bo'lsin. Rizqi ro'zi bilan kelgan bo'lsin, tinchligi bilan kelgan bo'lsin. Qolaversa mana hammamizga ma'lum Davutoblar sulolasi nafaqat shahrimizda, viloyatimizda, respublikamizda tanilgan, o'zlarining mehnati bilan ziyoli oilalar sifatida tanilgan Allah berganlar ham, Jumaniyazovlar ham hammamizga ma'lum shu elni, yurtni xizmatini qiladigan ajoyib bir suloladan hisoblanadi. Bugün mana Quronboy do'stimiz eng ajoyib inson edilar. Ilohim yotganlari yaxshi bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin. Ustozimiz, domlamiz Davutobdan yotganlari yaxshi, joylari jannatda bo'lsin. Mana shu uchala suloladan o'tganlarni yotganlari yaxshi, joylari jannatda bo'lsin. Bugün mana Qudratbek o'zining oilasi bilan, qarindosh do'g'onlari bilan so'nib, sevimli farzandina qutlug' qadam kelinni tushirib quvonib o'tiribdilar. Men avvalambor o'z nomimdan, a'zolar nomidan, butun qarindoshlar nomidan shu bugungi to'y bilan Qudratbek sizni Allah berganlar sulolasini, Jumaniyazovlar sulolasini qizg'in muborakbod qilaman. Gelinimiz xonadona baxt bilan kelgan bo'lsin, davlat bilan kelgan bo'lsin. Boshi oshaq, dili yumshoq, hamma havas qiladigan ajoyib bir oila bo'lsinlarkim. Mana shu yilni oxirlab, mana shu 2 yoshni farzandlari bo'lgan vaqtda yana shu 3 ta sulolani tabriklab, oltin 5 to'ylarni o'tkazib o'tirish hammamizga nasib etsin deyman. Endi Qudratbek haqida Nechalik gaplasam oz, chunki Qudratbekni qanchalik ela xizmat qilib berganini,
qanchalik do'sti ko'p ekanligini mana shu to'yxonani 2 etaj ham to'lib limma-lim to'lib turgandan ham bilsa bo'ladi. Chunki Quronboy do'stimiz ham shunday edi. Otasini kasbini tutib, Qudratbek mana hech bir xonadon yo'qki, Qudratbekni qo'li değmagan, kapkiri girmagan farzandlari bilan bu yerda oshpazlari, do'stlari bilan birga xalqning xizmatida yurgan ajoyib oshpaz bo'lib yetishdi. Mana shu xursandchilik, mana shu uchala sulolani bardavom bo'lib, hamisha shu sulolada to'ylar bo'lib, yaxshi kunlar bo'lishini tilakdoshimiz. Qudratbek, ina bugun xursand bo'lib o'tiribsiz. Ilohim hamma xonadoningizda yaxshi kun to'ylar bo'laversin. Yaxshi kunlarda shunday yaxshi insonlar kelib, o'zlarini yaxshi niyatlarini bildirib o'tiraversinlar. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Har bir insonni topgan tuqqanlari shunday yaxshi kunlara, yaxshi to'ylara, yaxshi kunlara buyuraversin deyman. Shoirlar tilida aytganda siz ham shu to'g'ri keladi. Jahonni shodligi yig'ilsa butun, do'stlar diydordan bo'la olmas ustun dedi. Bularning komandasi katta. Qudratbekning komandasi juda katta. Ilohim shu og'izbirchiligingiz, shu do'stligingiz hech qachon kanda bo'lmasin, bardavom bo'lsin. Hamma yoshlar sizlardan o'rnak oladigan bo'lsinlar. To'ylar muborak bo'lsin yana bir marta. Yoshlar baxtli bo'lsin, qo'shgan bilan qo'sha qarasin, o'zlaridan ko'paysin. Hamisha yaxshi kunlarda, to'ylarda didor ko'rish hammamizga nasib etaversin deyman. Baxtingizda opangiz sog' bo'lsin, qarindoshlar sog' bo'lsin. Hamma vaqt shu to'ylar boshdan chiqmayin, elning xizmatida yuraversin. San'atkorlarimizdan bugun katta rahmat. Ajoyib bir guruhga kelgan ekan, milliy kuy qo'shiqlarimizni tinglab xursand bo'lib turibmiz. Albatta bunda ustozimiz Shavkat Jumaniyozovning hissasi bor deb o'ylayman. Agarda mana bu taomlarda po'rlarning hissasi bo'lsa, shu guruhda Shavkat Jumaniyozovning hissasi bor deb o'ylayman. Sizlar ham ijodlaringizda ijod. Hamisha yaxshi kunlarda to'ylardan boshingiz chiqmasin. Elni nazarinda, hurmatida bo'lib yurishlarini nasib etaversin deyman. Boshlovchilarimiz ham katta rahmat, hamisha to'ylarda bo'lib yurishlar. Agarda sal cho'zgan bo'lsam uzr, to'ylar muborak bo'lsin. Kattakon rahmat. Mana bu qarsaklar sizga, Mahmudjon aka, barcha tilaklar sizga ham yo'ldosh bo'lishini tilakdoshimiz. Albatta biz esa mana shunday samimiy tilaklaringizla kechamizni davom etsak, endi barchamizga ma'lum Qudratbek akamiz mana ko'p yillar mobaynida xalqimizga o'zini fidokorona mehnatlari bilan oshpazlik qilib xizmat qilib kelmoqdalar. Bugun esa mana shu hurmatli oshpazlarimizni ustozlari Shavkat aka kechamizni qadrli, hurmatli mehmoni, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Bir tabrik so'zlarini yo'llab qo'yasiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ko'rdoshlar, ajoyib ertanlar, umidlaringiz uzoq bo'lg'ay. Domlarim yaxshi gaplar aytdi. Bizlarga eshitsa qo'y. Domlalar, bizlarga hech nima gap qilmadingizlar. Ilohim yaxshi kunlar bo'lg'ay. Avvaldan boshlab ikki olam sarvar yaxshi kunlari bo'lmoqda. Millari uzoq bo'lg'ay, baxtli, saodatli bo'lg'ay. Bizlarni eng ajoyib ishi po'rlar nomidan yine oturupda hammaçki millari uzoq bo'lg'ay, baxtli, saodatli bo'lg'ay. Po'rlar nomidan hammangiz tabriklaymiz. Bizning ukamizni millari uzoq bo'lg'ay, baxtli, saodatli bo'lg'ay. Bizlarni endi ishi voya yetkazgan ustomiz, joylari jannat bo'lg'ay, yotgan joylari yoqti bo'lg'ay, Quronboy ustozi. Ilohim shularni hamma yaxshi kunlarida xizmat etganmiz. Millari uzoq bo'lg'ay, baxtli, saodatli bo'lg'ay. Yine ukamiz bizlardan o'tib ketdi. Alloh taolo Xorazm viloyatida bütün hamma respublikada odamlik dalashdi. Ilohim hamma uzoq bo'lg'ay, baxtli, saodatli bo'lg'ay, sog'lik, salomatlik bo'lg'ay, yaxshi kunlar bo'lg'ay. Ilohim ustomizni joyi jannat bo'lg'ay, yotgan joylari yoqti bo'lg'ay, bizlarga tilakchi bo'lib yotganlar ilohim. Usto ukamdan mumni uzoq bo'lg'ay, hamma yaxshi kunlar bo'lg'ay. O'sha po'rlar nomidan yaxshi kunlarda hamma yaxshi kunlarda yurish nasib etgay. Umring uzoq bo'lg'ay uka. Yana kunlardan jubtan oqtib ko'rgandan kelib ishidan davran do'loqan ullah deb o'tirish nasib etgay. Rahmat. Hammaga rahmat.
Kattakon rahmat ustoz, sog' salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin, tanijoningiz sog' bo'lsin deya endi yana oshpazlar nomidan Ulug'bek og'amizga ham tabrik uchun so'z navbatini beramiz. Assalomu alaykum. Ustoz xush kelibsiz. Marhamat bir chiroyli tilaklarni yo'llab qo'yasiz. Assalomu alaykum hurmatli davra qatnashchilari. Mana bugun Davulovlar sulolasiında katta to'y, katta tantana. Shu to'yga hamma kelib o'zining narsani bildirib turibdilar. Bizlar ham Qudrata, uni oilasini shunday yaxshi kun uchun tabriklaymiz. Uzoq umr versin, keng davlat versin. Bu ikki qo'shgan balla qo'sha qarasın. İbirli, çibirli, baxtlı, saadatli olsun. Oğlu kızları köp olsun. Hech qachon yomon kun görmesinler. Şimdi bir havas qiladigan aile kursunlar. Acayip bir aile kurup, indiki yilda sal ertaroq Qudratni şu aqtiq bilan tabriklab o'tirish muyassar etsin. Quronboy jo'ramizni yatgan yeri to'lg'ay, joyi jannat to'lg'ay, o'lganlarni bilmagay, dilachi qo'ldoq cholib yotgan bo'g'ay. Rahmat. Hammangizni uyingizda yaxshi kun, to'y tomosha bo'laversin. Shundan to'ylardan ayrilmasin hech qachon. Katta rahmat ustoz, sog' salomat bo'ling. Yana bir bora bugungi shodiyonimizga, davramizga xush kelibsiz deymiz va endi azizlar, ta'kidlash joizki, Qudrat akam shunday bir hurmatga sazovor inson. Shuning uchun tabrik so'zlari ham juda ham bir go'zal, samimiy bo'lmoqda, cho'zilmoqda. Shuning uchun endi yana ijozat bersangiz tabrik uchun so'z navbatini qadrdon yaqin do'stlar nomidan Qudrat akamizni tabriklab quvonchiga sherik bo'lib kelgan eng yaqin do'stlar nomidan Davronbek akamizga tabrik uchun so'z navbatini beramiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat. Rahmat. Zo'ralar, davra qatnashchilari, assalomu alaykum hammaga. Ilohim shu birinchi Qudrat jo'ramizni galing jo'ra. Eng bir hayotda bir kutgan bir kuni. Navodimiz chiqib o'g'li o'ynatib turibdi, Xudoyim chiqib seni jo'rasi ish yil oxirida aqtiq bilan tabriklab o'tiradi. Ilohim shu nima deymiz? Usta cho'rashtirdingiz. Yo'q. Tabriklaymiz. Ilohim aqtiqlari bo'lgandan tabriklab o'tirishni nasib etsin, sog'lik olsin, hech kim kasal olmasin. Ilohim shu ishning oxirida aqtiq bo'ldi deb ishida yana to'yda hamma o'tirishni nasib etsin. Sog'lik olsin. Rahmat. Katta rahmat Davron aka, sog' salomat bo'ling. Go'zal tilaklar sizga ham hamroh bo'lsin. Siz ham xonadoningizda yaxshi kunlar, to'ylar ziyoda bo'lishini tilakdoshimiz albatta. Endi azizlar, bugun to'y, bugun tantana, bayramona oqshom, shuning uchun hali tabrik so'zlar juda ham ko'p, lekin to'y ekanligini unutmaymiz va ijozat bersangiz navbatni yana san'atkorlarimizga taqdim etamiz. Aziz mehmonlar, bugun davramiz ser san'atkor ayni daqiqalarda oila a'zolarini, qolaversa kuyovlarimizni shaxsan o'zlarini tabriklab davramizga tashrif buyurgan navbatdagi maxsus mehmonimiz, estradamiz yorqin yulduzi Sunnatbek Salayev tashrif buyurdilar. Marhamat, sahnamizga taklif etamiz va bugungi Qudrat akamning xonadonida to'y bo'lganda o'zim davraga chiqib raqsga tushaman deb niyat qilganlar, hammangizni davrada kutib qolamiz. Kechamiz yanada qizg'in, yanada fayzli tarzda davom etadi. Sunnatbek Salayev, xush kelibsiz. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Hammangizni shu to'y bilan tabriklaymiz. Yoshlarimiz baxtli, saodatli bo'lsin. Shu 2026-yil baxt, omad olib kelsin. Shu yil oxirida 5 to'ylarni inshaalloh botirish nasib bo'lsin. Marhamat, qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Keyin sho'x qo'shiqlarimiz bilan ham davom ettiramiz. Hayal kuşlar yarıma salama yitin. Könlümü kuvantırıp
bir haber alıp kayıtın. Ayak kuşlar yarıma salamaytın. Könlümni kuvantırıp bir haber alıp kayıtın. Ayak kuşlar yarıma salamaytın. Könlümni kuvantırıp bir haber alıp kayıtın. Ayak kuşlar yarıma salamaytın. Könlümni kuvantırıp bir haber alıp kayıtın. Yolunuz payını verip gözlerim dört olmasın. Kütkenlerim azmedi yine yaşa dolmasın. Bana beryen vedesi yadımda durgan miken? Ya başka biri bilen söyleşip yürüyen miken? Ayak kuşlar yarıma salamaytın. Könlümni kuvantırıp bir haber alıp kayıtın. Ayak kuşlar yarıma salamaytın. Könlümni kuvantırıp bir haber alıp kayıtın. Sağılganım üzüne yetkezinle. Hayalim çoğa balgan gömalım getkezinle. Ayak kuşlar yarıma salamaytın. Könlümü kuvantırıp bir haber alıp kayıtın. Yolunuz payını verip gözlerim dört olmasın. Kütkenlerim azmedi yine yaşa dolmasın. Bana beryen vedesi yadımda durgan miken? Ya başka biri bilen söyleşip yürüyen miken? Ayak kuşlar yarıma salamaytın. Könlümni kuvantırıp bir haber alıp kayıtın. Ayak kuşlar yarıma salamaytın. Könlümni kuvantırıp bir haber alıp kayıtın. Gele iş kuy şarabından. Kele işk koy şarabinden, halas et bu harabinden. Doydum siz azabinden, yarga ilter yollar var mıken? Kele işk koy şarabinden, halas et bu harabinden. Doydum siz azabinden, yarga ilter yollar var mıken? Tunlar ay menin sırdaşım, dinmez gözümden akkan yaşım. Senedin bunçalar hayat bardaşım, yarga ilter yollar var mıken?
Kızgınma ishq visolingdan, didoringdan, ruxsoringdan, ifar bergin go'zalingdan. Yorga eltar yo'llar bormikan? Azalgina canım benim, kimga yo'g'on zorim mening, qani o'sha dildorim mening. Yorga eltar yo'llar bormikan? Tunlar oy mening sirdoshim, tinmas ko'zimdan oqqan yoshim. Sevading bunchalar hayot bardoshim, yorga eltar yo'llar bormikan? Kelay ishq qo'y sharobingdan, xalos et bu xarobingdan. To'ydim unsiz azobingdan, yorga eltar yo'llar bormikan? Kelay ishq qo'y sharobingdan, xalos et bu xarobingdan. To'ydim unsiz azobingdan, yorga eltar yo'llar bormikan? Gel sulu bir melek, kalpte kamettim yaman, kılık koyu cazele, gülüp koyan her zaman. Asıl ipek kervaneng, üçesinden daha günek, bir bakanlık halı tenk, yakınla öldürecek. Gel sulu bir melek, kalpte kamettim yaman, kılık koyu cazele, gülüp koyan her zaman. Asıl ipek kervaneng, üçesinden daha günek, bir bakanlık halı tenk, yakınla öldürecek. Ah mazalı, mazalı, beni derdim sen bilen. Ah mazalı, mazalı, dünya güzel sen bilen. Ah mazalı, mazalı, bir
oyna Kızışmam birden birden Lazile lazidin oyna Lazile lazidin oyna Kaçırır derdem elden Her kime birden birden Aha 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 Vaka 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 Aha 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 işte Vaka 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 hey. İşte gelmez bu Ulan burada işte gelmez bu Karşılığı berden berden Her kime birden birden Aha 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 Vaka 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 Aha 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 işte Vaka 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 Merdem her kime birden birden Aha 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 Vaka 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 Aha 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 işte Vaka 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 Rahmat do'stlarimizni talabaga binoan yana davom qildiramiz. Kimler cemalına şeyda buladı İşkında güyedi da buladı Seni sevmezlik hata buladı Sen beni yanıp yanıp sev Kimler cemalına şeyda buladı İşkında güyedi da buladı Seni sevmezlik hata buladı Sen beni yanıp yanıp sev Beni sev Beni sev Sen beni yanıp yanıp sev Beni sev Beni sev Sen beni yanıp yanıp sev Kalbıma sancılarken Ortada avara olmasın hicran Sen beni yanıp yanıp sev Yar aşkın altında göy döner hicran Fırata kalbıma sancılarken Ortada avara olmasın hicran Sen beni yanıp yanıp sev Beni sev Beni sev Sen beni yanıp
и симпатичная, осанка аристократичная, талантливая и тактичная, умеет классно рисовать. Ну вот беда, характер непростой, день ото дня каприз очередной. Никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать: девочка, стоп, не надо будешь аллахос ламбаду. Под окнами твоими серенада звучит от сердца мое. Девочка, стоп, не надо будешь аллахос ламбаду. Под окнами твоими серенада звучит от сердца мое. Симпатичная, осанка аристократичная, талантливая и тактичная, умеет классно рисовать. Ну вот беда, характер непростой, день ото дня каприз очередной. Никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать: девочка, стоп, не надо будешь аллахос ламбаду. Под окнами твоими серенада звучит от сердца мое. Девочка, стоп, не надо будешь аллахос ламбаду. Под окнами твоими серенада звучит от сердца мое. Девочка, стоп, не надо будешь аллахос ламбаду. Под окнами твоими серенада звучит от сердца мое. Девочка, стоп, не надо будешь аллахос ламбаду. Под окнами твоими серенада звучит от сердца мое. Под окнами твоими серенада звучит от сердца мое. Rahmat, rahmat sog'lig'im. Kechamiz maxsus mehmoni Sunnatbek Salayev alohida tashakkurimizni izhor etamiz. Yoshlar, davom etamiz, davrani tark etish yo'q. Marhamat, kutib olamiz. Show Positive jamoasi.